Men bundan o't oldim. To'g'ri, sen haqiqatan ham buni uddalading. Ammo bola, bu yo'lga kelguningcha buncha sinovlardan o'tding. Charchamadingmi? Buried my eyes under the blue sky. Yoshligingdan nur farzandi bo'lding. Boshqalarning og'ir vazifalarini yelkangga olding. Buncha og'ir yukni ko'tarding. Hech bir narsa seni tanloving emas edi. Xuddi shu sinov kabi. Har doim qiyinchilik. Lekin sen baribir hayot va mamot xavfini bosding. Charchamadingmi? Ehtimol hozir Kayr bu yerda bo'lganida, ehtimol seni gaplaringni ma'qullagan bo'lardi. To'g'ri aytyapsan. Bu yo'lda haqiqatan ham juda charchadim. Lekin bir joyda xato gapirding. Qilayotgan ishlarimning barchasi boshqalarga aloqasi yo'q. Bu mening tanlovim. Men ritsar bo'lishni juda yaxshi ko'raman. Har safar ko'ksimga urganimda, o'sha paytda men yuragimning urishini his qilib turaman. Mening tanam qaynoq qon bilan to'lgan. Bu tuyg'u menga ishonch beradi. Bosib o'tgan hamma yo'lim aslida barchasi mening tanlovim edi. Chunki bu menman. Ko'ksimda yuragim urib turar ekan, hech qachon to'xtamayman. This time I won't deny. Sitting in the dark, searching for